Shu nima qilasan, olib kirib qo'y, kerak emas shu. Obera kosmetolog bor ekan. Nima qiladi u kosmetolog? Yuzingizni tozalaykan, unama chiroyli ko'rinasiz. Chakidami bu? Namlantiruvchi krem. Qiziq, mana. Nimada? Yeb. Ismatchira nima qilib o'tiribdi bu yerda? Sanga bo'qbon berdi. Qizim olib keldi mani. San nima qilib o'tiribsan bu yerda? Shu chiroyliligim ko'ra olmay, shu kosmetologga birga kelding a? Sani nimangni ko'ra olmayman, Ismatchurri? Ha, churrilaring to'ktirishga keldingmi berasan? San ham yuzing kirini yuvdirishga kelding. Ey, Buxorodagi Номер один Nilufar opa kosmetolog olib keldi. Ha, qizim olib keldi mani. San opa, haydang buni, haydang. San bor joyda men o'tirmayman man. O'zim Chiqarib haydang. Chiqarib haydamang, men o'zim ketaman. Ketib bilaman man. Opa, haydang buni, chiqarib. Man Tushundingmi? Manga Ey, qara, ko'ting Ismatchurri. ko'yi. Ana, peshonang chakidasi bilan yur ko'chada. Chakidan sultonman. San muzadi Ismatchurri uyilsin. Qizim, Ismatchurriga ishlatgan perchatkangni chiqarib menga boshqa perchatka ishlat. Jirkanaman man. Man izimdan gapiryapsanmi? Ey, kirli o'yil, iloyim. Tushundingmi? Iloyim soching to'kilib o'lsin. Tushundingmi? Qarg'ama mani soching to'kilsin deb. Qarg'ama mani. Xavotir olmang. Menda soch to'kilishi uchun ham protsedura bor. Ha, ko'rdingmi, Ismatchurri? Ana bu yerda soching to'kilsa shuni ham qil ekan.